Song, bakteriyalar bilan to'ldirilgan petri idishiga dori solinganidan so'ng idishdagi bakteriyalar soni keskin kamaydi izoh petri idishi bu biologlar ishlatadigan maxsus idish o'tgan t vaqt ya'ni soniya va petri idishidagi bakteriyalar soni n t orasidagi bog'liqlik quyidagi funksiya yordamida ifodalangan bakteriyalarning soni ming ko'paytirilgan bir taqsim ikkining darajasida t taqsim besh yarim bakteriyalarning yarim yemirilishi to'g'risidagi ushbu jumlani to'ldiring yarim yemirilishi degani har qanchadir soniyadan keyin bakteriyalarning soni avvalgi soniyadagiga nisbatan ikki marta kamroq bo'lishi kerak shuning uchun ham mana bu yerda yarim yemirilishi deb aytilgan demak biz topishimiz kerak har necha soniyada bakteriyalarning soni ikki martaga kamayadi uning uchun biz yana mana bu jadvaldan foydalanamiz bizga biroz qo'l keladi shu vaqt tda o'lchanadi t de belgilanadi soniyalarda va bakteriyalarning soni mana n t t ning o'rniga dastlab 0 qo'yganimizda daraja 0 bo'lib ketadi 1 taqsim ning 0 darajasi 1 ga teng va bakteriyalarning soni demak 1000 ta bo'ladi qachon qachonki t ning o'rniga 0 qo'ysak endi bizga kerakli narsa shuki bakteriyalarning soni keyingi vaqt o'lchamida ya'ni biror bir soniyadan keyin dastlabkisiga nisbatan 2 marta kamroq bo'lsin ya'ni 1000 ko'paytirilgan 1 taqsim ga teng bo'lsin endi o'ylab ko'ring bir taqsim ikkiga ko'paytiramiz degani bu mana bunday yozsak agar bir taqsim ikkining birinchi darajasi degani bu bir taqsim ikkining birinchi darajasini hosil qilish uchun mana bu birga teng bo'lishi kerak to'g'rimi mana shu birga teng bo'lishi kerak endi bu nisbat birga teng bo'lishi uchun t ning qiymati mana bu mahrajdagi songa ya'ni besh ga teng bo'lish kerak shunda demak besh yarim soniyadan so'ng bakteriyalarning soni 1000 tadan uning yarmigacha ya'ni 500 tagacha kamayadi keyingi yana yarmi qolgunicha bu degani 1000 ko'paytirilgan 1 taqsim ikki yana ko'paytirilgan 1 taqsim ikki bu degani 1 taqsim ning kvadrati degani kvadrati hosil bo'lishi uchun endi mana bu t ning o'rniga besh yarimni emas balki keyingi safar endi 11 birni qo'yishimiz kerak bo'ladi demak mana t 11. bir shunda o'n birni besh yarimga bo'lamiz 2, 1 taqsim ikkining kvadrati bu ikkita bir yarim to'g'rirog'i ikkita yarimni ko'paytiramiz degani demak bakteriyalarning soni har besh yarim soniyada ikki martaga kamayar ekan keyingi misol bilan tanishamiz eynshteyn 253 yuz ellik uch kimyoviy moddasi vaqt o'tgani sayin tabiiy holatda o'z massasini yo'qotib boradi undan olingan tanlanmaning ya'ni namunaning boshlang'ich og'irligi yoki massasi biz o'lchaganimizda 320 yuz yigirma gram edi demak boshlang'ich massa t nolga teng bo'lgan payti uch yuz yigirma gram bo'lgan o'tgan t vaqt ya'ni kun davomida va tanlanmadagi o'sha moddaning massasi mt orasida quyidagi bog'liqlik o'rinli ya'ni mana bu funksiya orqali berilgan ekan massa teng 320 ko'paytirilgan 0,125 ning darajasi t taqsim ta oltmish tanlanmaning ya'ni namuna massasining o'zgarishi to'g'risidagi ushbu jumlani to'ldiring tanlanma o'z massasining 87,5 foizini har necha kunda yo'qotadi shuni topishimiz kerak endi dastlabki massadan ya'ni 320 yuz massadan 87,5 foizini yo'qotdi degani mana bunda yozamiz demak 87,5 foizini foizini yo'qotdi yoki yo'qotadi bu degani avvalgi holatga nisbatan ya'ni avvalgi vaqt o'lchamida 12,5 foizi qolish kerak degani qolishi kerak ya'ni har qanchadir vaqtdan keyin avvalgi vaqtda o'lchangan massasining 12,5 foizi qolish kerak degani 12,5 foizi qolish kerak bu ham o'z navbatida 0,125 ga ko'paytirishimiz kerak degani demak mana bu yerda 0,125 bekorga berilmagan mana bu yerga yana jadval chizaylik tushunishimizga biroz osonroq bo'lishi uchun vaqt hamda massa vaqt nol bo'lgan paytda massa qanday bo'lgan uch yuz yigirma gramm bo'lgan uch yuz yigirma mana t ning o'rniga nol qo'ysak daraja nolga teng nol, nol butun bir yuz yigirma beshning nolinchi darajasi birga teng va uch yuz yigirmaga ko'paytirganimizda yana uch yuz yigirmaning o'zi qolaveradi endi qancha vaqtdan keyin ya'ni mana bu yerga hozir o'sha sonni topib yozishimiz kerak dastlabki massaning nol butun bir yuz yigirma besh qismi qoladi nol butun bir yuz yigirma besh bu degani sakson yetti yarim foizini yo'qotdi degani nol butun bir yuz yigirma beshga ko'paytiramiz degani uning darajasida bir qolishi kerak demak mana bu bizda birga teng bo'lishi kerak bu birga teng bo'lishi uchun mana bu t ning qiymati oltmish bir butun o'nda to'rtga teng bo'lishi kerak demak har oltmish bir butun o'ndan to'rt demek, onda tor kunda demak vaqt hozir kunda o'lchanyapti kunlarda o'lchanyapti massa nol butun bir yuz yigirma besh qismicha qoladi avvalgi massaning yoki sakson yetti yarim foizini yo'qotib boradi har oltmish bir butun o'nda to'rt kunda keyingi misolga o'tamiz mirafzal daraxtdagi shoxlar soni vaqt o'tgani sari o'sib borishini o'rgana boshladi mirafzal daraxtni o'rgana boshlaganidan buyon o'tgan t vaqt demak yillarda o'lchanyapti vaqt va daraxtdagi shoxlar soni nt orasidagi bog'liqlik quyidagi funksiya yordamida ifodalangan shoxlarning soni n t teng ya'ni vaqtga bog'langan holatda shoxlarning soni degani o'ttiz sakkiz ko'paytirilgan to'qqiz taqsim ning ttaqsim yetti butun o'nda uch darajasi shoxlar sonining o'zgarish tezligi to'g'risidagi ushbu jumlani to'ldiring daraxt shoxlarining soni har demak nechadir yilda o'zining avvalgi yildagi miqdorining beshdan to'rt qismicha ko'payadi debdi demak shuni topishimiz kerak avvalgi holatdagining beshdan to'rt qismicha ko'payadi deganini quyidagicha ifodalashimiz mumkin bu demak mana bunday yozamiz beshdan to'rt qismicha ko'payadi yoki ortadi ko'payadi bu degani bir plyus besh taqsim to'rt demak avvalgisini bir ulush desak o'shaning beshdan to'rt qismicha ortdi degani bu ham o'z navbatida bu ham o'z navbatida beshdan to'g'riroq mana beshdan to'qqiz yoki to'qqiz taqsim besh marta ortadi degani ortadi bizga mana shu kerak ya'ni necha marta ortishini bilishimiz kerak har nechadir yilda shunda biz t ning qiymatini topishimiz mumkin endi avvalgi misollardagi kabi mana bu daraja butun sonlarda bo'lish kerak t ning o'rniga 0 qo'yganimizda hozir 38 ning o'zi bo'ladi endi t ning o'rniga mana bu yerda yetti butun uchni qo'ysak yetti butun uchning yetti butun uchga nisbatn bir to'qqiz taqsim beshning birinchi darajasi o'ziga teng demak to'qqiz taqsim besh marta ortadi yoki avvalgi yildagi miqdorining beshdan to'rt qismicha ko'payadi degani ana shuni yozib qo'yamiz demak daraxt shoxlarining soni har yetti butun uch yilda o'zining avvalgi e, sonining beshdan to'rt qismicha ko'payar ekan